Washingtondan Amerika ovozi namoyish etadi. Shu kunning eng dolzarb mavzulari: Markaziy Osiyo, xalqaro hamjamiyat, Amerika xalqi va hayoti, siyosiy, ijtimoiy va madaniy yangiliklar. Bularning hammasi bizning kundalik radio dasturlarimizda va haftalik Amerika manzaralari ko'rsatuvida. Shuningdek, internetdagi sahifamizda Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Bugungi dasturimizda O'zbekiston kelajagi Xalqaro respublikachilar institutidan Baxtiyor Nishonov bilan suhbat. Musulmonlar Hillary Clinton tomonida. Saylov ketidan saylov. Ovoz berasizmi? Dunyoning bu qismidagi siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy manzara. Tafsilotlar bilan Washingtondagi studiyamizda Shohruh Hamro. Assalomu alaykum. Amerika xalqi va hayoti, tashqi siyosati va global mavzular haqidagi dasturimiz huzuringizda. Xabaringiz bor, doimiy boshlovchi Navbahor Imamova o'qishda, lekin ko'rsatuvimiz davomida Navbahor bilan bog'lanamiz. O'zbekistonning birinchi prezidenti Islom Karimov vafot etganiga sal kam bir oy bo'ldi. Shavkat Mirziyoyev muvaqqat rahbar. Saylov 4-dekabrda o'tadi. Mirziyoyev asosiy nomzod. O'zbekistonni kelajakda nimalar kutmoqda? Mamlakat qaysi yo'ldan boradi? Hamkasbi Model Ro'zaliyev Washingtondagi Xalqaro respublikachilar institutida Yevrosiyo dasturi rahbarining o'rinbosari Baxtiyor Nishonov bilan suhbatlashdi. O'zbekiston haqida gapirishdan oldin siz ishlayotgan tashkilot va shu tashkilotdagi faoliyatingiz haqida ma'lumot berib o'tsangiz. Albatta, men Washingtondagi joylashgan va bu yerda 1983-yildan beri faoliyat ko'rsatayotgan Xalqaro respublikachilar institutida ishlayman. Bu yerda biz butun dunyo bo'ylab demokratiyani qo'llab-quvvatlash dasturlari bilan shug'ullanamiz. Bevosita Yevrosiyo mintaqasida biz siyosiy partiyalar bilan ishlaymiz. Ularning turli islohotlar yo'lidagi qo'llab-quvvatlashga harakat qilamiz. Undan tashqari biz O'zbekistonda ham ishlaganmiz. 2001-yildan to 2004-yilgacha biz u yerda ishlab, Amerika davlati tarafidan qo'llab-quvvatlangan holda, moliyaviy jihatdan qo'llab-quvvatlangan holda biz u yerda ishlaganmiz. Siyosiy partiyalar bilan, turli tashkilotlar bilan, O'zbekiston hukumati bilan bevosita ham ishlaganmiz. Endi suhbatimizning asosiy mavzusiga o'tsak, O'zbekiston kelajagi haqida gapirishdan oldin yaqin o'tmishiga bir nazar tashlasak, chunki har qalay shu 25-27 yillik yaqin o'tmishimiz kelajak poydevori bo'lib shakllangan. Sizningcha shu chorak asr davomida O'zbekiston qaysi yo'ldan bordi, qanday rivojlandi? Freedom House tashkiloti agar tadqiqotga qaraydigan bo'lsangiz, boshqa tashkilotlar tadqiqotga qaraydigan bo'lsangiz, O'zbekiston afsus dunyodagi eng inson huquqlarini buzuvchi eng yomon davlatlar qatoriga kiradi. Afsus, bu yaxshi narsa emas albatta. O'zbekistonda haqiqiy siyosiy partiyalar uchun raqobat, haqiqiy raqobat yo'q. Biz buni hammamiz yaxshi bilamiz. Afsuski, shunaqa vaziyat O'zbekistonda shunaqa vaziyat paydo bo'lganki, O'zbekistonni boshqaradigan yagona sistema yaratilgan. Bu sistemada balki 2ta, 3ta, 4ta odam qanaqadir qaror qilish huquqiga ega bo'lgan va shu 2, 3, 4 odam 25 yil, 27 yil davomida O'zbekistonni boshqarib kelgan. Sizningcha O'zbekistonni Islom Karimov vafotidan so'ng qanday kelajak kutyapti? 4-dekabr kuni O'zbekistonda prezidentlik saylovlari bo'lib o'tadi. Prezidentlik saylovlarida bugungi kunda prezidentlik lavozimini o'z zimmasiga olgan Shavkat Mirziyoyev yutadi. Mani fikrimcha Shavkat Mirziyoyev prezidentligidan ko'p o'zgarishlar kutish noto'g'ri bo'ladi. Kerak emas va noto'g'ri bo'ladi, chunki Shavkat Mirziyoyev ayni Islom Doimiy Karimovni yaratgan tizimdan ham chiqqan. Bevosita juda yaqin odam sifatida 2003-yildan beri bosh vazir va demakki ko'p qarorlar O'zbekiston hukumat tarafidan qabul qilingan qarorlar uni zimmasiga tushgan va u amalga oshirgan. Shu sababli u tizim odami. Tizim odami bo'lganidan sababli o'zgarishlar kutish O'zbekiston
haqiqiy islohotlar, o'zgarishlar kutish menim uchun to'g'ri bo'ladi. Bosh vazir Shavkat Mirziyoyevning vaqtincha prezidentlikka parlament tomonidan shu 3 oyga saylovlarga qadar tayinlanishi sizningcha konstitutsiyaga xilof ish bo'lmadimi? Chunki ayrimlar nazarida konstitutsiya buzilgan, lekin taniqli huquqshunos Akmal Saidov buning bosh qomusga hamohang ekanini izohlab berdi. Siz nima deb o'ylaysiz? Mening fikrimcha bu O'zbekiston konstitutsiyasining buzilishidir. Juda oddiy, juda sodda so'zlar bilan gapiradigan bo'lsak, bu O'zbekiston konstitutsiyasining buzilishidir va mening fikrimcha bu noto'g'ri bir qadam bo'ldi. Agar bu qaror konstitutsiyaga zid bo'lgan bo'lsa, nimaga boshqa mamlakatlarda shunday ahvolda tanqid qiladigan AQSh yoki Yevropa ittifoqi jim turdi, hech narsa demadi? AQSh yoki Yevropa boshqa mamlakatlar unaqa noto'g'ri, ya'ni qonun buzilgan vaziyatni ko'rgan vaqtida bu narsalarni gapirish kerak. To'g'ri, tushunarli, hammamiz bilamiz, real politik degan narsa bu haqiqiy narsa, ya'ni biz bilamizki, AQSh tashqi ishlar vazirligi bu yerda boshqa mamlakatlar tashqi ishlar vazirligi haqiqiy vaziyatga qarab, balki biz o'ylab ko'rishimiz kerak ekan, balki bu odam bilan hali aloqalarimizni oldindan buzmasligimiz kerak ekan deyishi mumkin. Ya'ni bu jihatdan bu tushunarli. Lekin biz ko'p marta bu narsani ko'rdik. Oldindan agar biz tanqidiy qarash qilmasak, haqiqatan bu konstitutsiyani buzilganligi biz fikrimizcha. Sizlar nima deb o'ylaysizlar? Nimaga bunaqa bo'lyapti? Deb gapirmasak, keyinchalik bu biz uchun muammo bo'ladi. Karimovdan keyingi O'zbekiston tashqi siyosati qanday bo'lar deb o'ylaysiz? Hozirgi siyosat saqlanib qoladimi? AQSh, Yevropa, Xitoy, Rossiya bilan aloqalar qanaqa bo'ladi? Mening fikrimcha, birinchi, ikkinchi yil davomida O'zbekiston tashqi siyosati bugungi kundan ancha farq qilmaydi. Lekin men shunga aminmanki, Rossiya hukumati O'zbekistonni o'z ittifoqiga hozir bojxona ittifoqi Yevroga o'shanga kiritishga harakat qiladi. O'zbekiston O'zbekiston harakat qilib, balki salbiy yo ijobiy qanaqadir bosim ham bo'ladi, ya'ni ijobiy deganimda, ya'ni balki kreditlar beriladi, bunaqa bo'ladi, salbiy deganimda bu bilamiz hammamiz qanaqa bosim bo'lishi mumkin Rossiya tarafida. Nimamcha kiritishga harakat qiladi. Men umid qilardimki, O'zbekiston Yevropa ittifoqi AQSh bilan iqtisodiy birinchi navbatda siyosiy aloqalarni kuchaytiradi. Bu yaxshi bo'lardi. Qozog'iston, mana bilamiz, Qozog'istonga qaraydigan bo'lsangiz, Qozog'iston bir tarafdan Rossiya, bir tarafdan AQSh, boshqa tarafdan Yevropa ittifoqi, yana bir tarafdan Xitoy bilan aloqalarni doimiy ravishda yaxshilashga, rivojlantirishga harakat qiladi. O'zbekiston ham AQSh bilan va Yevropa ittifoqi bilan iqtisodiy va siyosiy aloqalarni rivojlantirish muhim bo'ladi. Muhim deb o'ylayman va umid qilamanki, O'zbekiston yangi hukumati qachon prezident saylovlari bo'lib o'tgandan keyin buni amalga oshiradigan umidim bor. Lekin qanchalik bu haqiqatga to'g'ri keladi, bu katta savol. Davlatlar jang maydonida emas, bugun ko'proq internetda bir-biri bilan kuch sinashmoqda. Amerika xavfsizlik agentliklari Rossiyadan mamlakat saylov tizimiga qilinayotgan kiberxurujlar jiddiy xavf ekanini tan olib, barcha organlarni ogoh turishga undamoqda. Demokratik partiyaning bosh idorasi xakerlik hujumiga uchradi. Illinois va Arizona shtatlarida saylovchilar ro'yxatini nazorat qiluvchi tizim ham nishonga olingan. Bu xurujlar ortida Rossiya turibdi deya ishonch bildirmoqda senator Jon Makeyn. Yaqinlashayotgan saylov natijalarini buzishga urinish bo'lishi mumkinmi? I think there are scenarios where you could see capability. Buning ehtimoli bor, katta emas, lekin bor. Admiral Rogers, AQSh kiberxavfsizlik idorasi rahbari. Uning tushuntirishicha, mamlakatda saylov jarayoni bilan mashg'ul 10 ming markaz bo'lsa, ularning har biri o'z elektron tizimiga ega. Saylov mahalliy masala. Har bir shtatda o'ziga xos sistema va texnologiya mavjud. Kompyuterlar qatorida, qog'ozda. Kiberxavfsizlik vakillar palatasida ham qizg'in muhokamada. Tom Sedler, Luiziana shtatida saylov uchun boshqosh.
Are we concerned about potential? Saylov tizimimizga nisbatan xavfdan xavotirdamiz albatta. Lekin ovozlar soniga ta'sir qilish oson emas. Hakerlar ham buni uddalay olmaydi. Har bir shtatning davlat kotibi saylov uchun mas'ul. Shedler Luizianada ovozlar kompyuter orqali beriladi deydi. Biroq sistema internetga ulanmagan. Ovozlar mashinama-mashina yig'ilib, asosiy markazda tahlil qilinadi. Lekin viruslar internetsiz ham kirib kelishi mumkin deya eslatadi informatsion texnologiya bo'yicha mutaxassis Dan Volok. That nuclear refinement facility Yadroviy inshootlar, masalan, internetga ulanmagan taqdirda ham kiber hujumlarga uchragan. Bitta virus hamma yoqni xonavayron qilishi mumkin. Ekspert deydiki, saylov tizimi markazlashmagan deyish xavfning oldini olish emas. Hakerlar hammaga bir paytda hujum qilishi shart emas. Muhim shtatlarda kichik bir saylov markazini ishdan chiqarsa bo'ldi. Shedler singari rasmiylar mutaxassislarni vahima solib, jamoatchilikni qo'rqitayotganlikda ayblaydi. Saylovchilar ovozimiz sanalmay qolishi mumkin yoki natija haqiqatni aks ettirmasligi mumkin deya xavotirda. Hakerlarning maqsadi shu, ishonchni o'ldirish. Qog'ozda ovoz bergan ma'qul deya maslahat bermoqda mutaxassislar. 8-noyabrdagi saylovda ovozlarning 3dan 1 kompyuter orqali beriladi, lekin barcha shtatlarda ovozlar qog'ozga ham tushadi. Tayyorgarlik avjida. Musulmon amerikaliklar tarixan respublikachilarga ovoz berib kelgan. Ammo so'nggi yillarda demokratlarga moyillik oshdi. Noyabrdagi prezidentlik saylovlarida ularning aksariyati Hillary Clintonga ovoz berishini aytmoqda. Virginiya shtatidagi masjiddamiz. Bu hududda demokratlar ko'p emas. Falls Church shahridagi Dorul Hijra masjidiga qatnovchi musulmonlar bir paytlar respublikachilarga ovoz berardi. Hozir esa ular asosan demokrat Hillary Clinton tarafdori, chunki musulmonlar Donald Trumpning prezident bo'lishini xohlamaydi. Hammamizning qarashimiz deyarli bir xil. Biz haqimizda tarqalayotgan propagandani shunday qoldira olmaymiz. O'qiga islamofobiya kirib bormasligi kerak. Shuning uchun ro'yxatdan o'tmagan barcha musulmonlar ro'yxatdan o'tib demokratlarga ovoz berishi lozim. Juma kunlari masjid faoli Faziyaddin ko'ngillilar yordami bilan musulmon ayollarni saylov uchun ro'yxatdan o'tishga undaydi. Mamlakat bo'ylab musulmonlar orasida shunday harakat davom etmoqda. Bu muhim yil. Clinton bor va Trump degan ahmoq bor. Agar biz ovoz bermasak, Trump yutishi mumkin. So it's important if we don't vote that Trump might get in. Din kabi ko'plab musulmon amerikaliklar muhojirlardan iborat. So'rovlarga ko'ra 3.5 million musulmon amerikaliklarning aksariyati demokratlar tarafida. 2000-yilgi prezidentlik saylovida ular George Bushga ovoz bergan. Lekin so'nggi 3 saylovda demokratlarni yoqlashmoqda. Georgetown universiteti professori Jon Espositoning aytishicha, 2000-yil istisno holat edi. Historically the Democratic Party tarixan demokratlar xalq partiyasi sifatida ko'riladi. Respublikachilarni esa siyosiy elita va boylar partiyasi deb atashadi. Donald Trumpning musulmonlarga qarshi gaplari ularni yanada demokratlarga yaqinlashtirdi. Musulmon saylovchilar soni kam bo'lsa-da, ular Florida, Ohio, Virginiya va Pennsylvaniya kabi shtatlarda katta sonni tashkil etadi. It could be the Muslims in that swing state. Kim yutishi noma'lum shtatlarda musulmonlar ovozi muhim. Shu 1% ovoz bunday shtatlarda kim yutishini hal qiladi. The ballot is going to be that close. Ammo ekspertlar fikricha musulmonlar tarkibi ijtimoiy-iqtisodiy jihatdan rang-baranglashib borgan sari ularning siyosiy qarashlari ham boyib boradi. Bu esa jamiyat va demokratiya uchun yaxshi deydi professor Esposito. Behzod Muhammadiy, Washington. Facebook'dagi sahifamiz yoki YouTube'dagi kanalimizga kirib tursangiz, sizga har hafta mobil telefon orqali video lavhalar taqdim etamiz. Mobil salom degan ruknimizda Navbahor Imam va kunning muhim mavzularini sharhlaydi. Shuningdek, muxlislardan tushgan savollarga javob beradi. Hozir hamkasbim Navbahor Massachusetts shtatida. So'z sizga, Navbahor.
Rahmat Shohrux, Charz daryosi bo'yidan shabadali bir joydan mobil salom. 8-noyabrda bilasiz, Qo'shma Shtatlarda prezident saylovlari, oradan bir oy o'tar o'tmas O'zbekistonda ham prezident saylovlari kutilmoqda. Xo'sh, kim kimga ovoz bermoqchi? Kim nomzod? Bu borada Amerikada bahs-u munozaralar 2 yil oldin boshlanib ketgan. Saylov kampaniyasi bu yerda juda erta avj oladi va asosan mahalliy miqyosda kechadi. O'zbekistonda esa bu jarayon endi boshlanmoqda. Xo'sh, agar fuqarolaringiz, deylik millionlab vatandoshlar chet elda bo'lsa, ular saylovda qanchalik qatnashishi mumkin? Qatnasha oladimi? Amerikaliklar dunyoning qay burchagida bo'lmasin, o'z shtatidan maxsus forma olib ovoz berishi mumkin. Albatta, buni sal ertaroq boshlash kerak bu jarayonni. O'zbekistonliklarda esa uzoqdan turib ovoz berish imkoniyati yo'q. Siz yo elchixonaga yo konsullikka borishingiz kerak. Bu albatta oson emas. O'tgan yil 2015-yilning mart oyida kechgan prezident saylovlarida biz Vashingtondagi elchixonaga borib kuzatganmiz. 100ga yaqin fuqaro kelib ovoz bergan. Umuman vatandoshlar orasida tuzumga nisbatan ishonch past, ovoz beraman deganlar kam va bergan ovozim nimani hal qiladi, nima ahamiyati bor, kimga ham kerak bu ovoz deb o'ylaydiganlar juda ham ko'p. Bu albatta afsuslanarli hol. Amerikada ham tuzumga nisbatan shubha bilan qaraydiganlar juda ham ko'p, lekin bu jamiyatda shunday bir qarash keng tarqalganki, sizning ovozingiz nimanidir hal qilishi mumkin, nimanidir o'zgartirishi mumkin va ovoz berib siz hech qachon hech narsa yutqazmaysiz deyishadi. Xo'sh, bu jarayon haqida qanday fikrdasiz? Mayli, bizga kimga ovoz bermoqchi ekanligingizni aytmang, lekin vatandosh bilan muloqot qiling deymiz. O'z boshingizdan o'tgan voqealar, kechinmalarni agar omma bilan baham ko'rmoqchi bo'lsangiz, saytimiz, ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz sizga muntazir. Kimgadir qayerdadir yordamingiz tegishi mumkin, qaysidir vatandosh qayerdadir yashayotgan boshqa bir vatandoshga bebaho ma'lumot berishi mumkin. Shu kunlarda bizga ko'p tushayotgan savollardan biri bu green card haqida. Green card haqida balki eshitgandirsiz. Bu Amerikada doimiy yashash va ishlash imkoniyatini beruvchi hujjat. U lotereya orqali uni lotereya orqali yutish mumkin. Bu lotereyaga anketa topshirish jarayoni odatda kuzda o'tadi, oktyabrdan noyabrgacha. AQSh davlat departamenti bu paytda maxsus sayt ochadi va bu sayt mana 3-oktyabrdan bu yil 3-noyabrgacha ochiq turadi. U yerga kirib o'zingiz anketani to'ldirishingiz mumkin. Biz green card nima ekanligi haqida ko'plab ma'lumotlar berganmiz va berishda davom etamiz. YouTube'dagi kanalimizga kirsangiz, Amerika ovozi green card deb qidirsangiz, juda ham ko'plab reportajlarimiz bor, ular bilan tanishishingiz mumkin. Va albatta savollar bo'lsa, yozing, biz ularga javob berishga harakat qilamiz. Hozircha shu, omon bo'ling. Vashingtonga qaytamiz va Amerika manzaralari ko'rsatuv davom etadi. Xalqaro hayot dushanbadan jumaga qadar siz uchun saytimizda va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda. Suriya zamonamizning eng katta gumanitar ofati bilan yuzlashmoqda. Boy davlatlar global o'sishni dolzarb, ustuvor masala deb belgiladi. G'arbiy yarim sharda eng uzoq davom etgan mojaroga yakun yasalgan ko'rinadi. Sizning xizmatingizdamiz. Tomosha qilib boring. Amerika ovozi. Televizorda, radioda va internetda. Shuningdek, uyali telefoningizda. O'qing, tinglang va tomosha qiling. So'nggi xabarlar, tezkor, xolis va ishonchli. Video, foto va audio shaklida. Istasangiz, siz ham Amerika ovoziga material yuboring. Dunyo bilan bog'laning. Smartfon, Mac yoki Android applikatsiyamizni ishlating. Amerika ovozi barmog'ingiz ostida. Kaliforniyada o'lim jazosi kuchda qoladimi? Iqtisodiy o'sish bizni chetlab o'tayapti, dedi ba'zi amerikaliklar. Tafsilotlar dasturimiz davomida. Siz Amerika ovozi televideniyasini tomosha qilyapsiz. Jahonni qamragan muhojirlar tanazzuli va terror xurujlari xavfi Qo'shma Shtatlar xayolini ham band etdi. Ayniqsa, saylovlar oldidan bu mavzular fuqarolar kayfiyatida hal qiluvchi rol o'ynamoqda. G'arbiy Yevropaga bosh urib kelayotgan qochoqlardan farqli, Amerikadan panoh istaganlar chegaraga shundoq piyoda bora olmaydi. Qo'shma Shtatlarda qo'nim topish uchun obdon tekshiruvdan o'tish kerak, bunga ba'zan 2 yil ketadi. Mark Storella davlat departamenti qochoqlar va muhojirlar idorasida ishlaydi.
Amerikaga kelayotgan odamlar orasida muhojirlar eng ko'p chig'irdan o'tadigan sayyohlardir. Shuni alohida ta'kidlamoqchiman. Ammo amerikaliklar ishonqiramayapti. Eshitishimcha, yana 200 ming suriyalikni qabul qilar ekanmiz. Ular jangari bo'lishi mumkin. They could be ISIS. I don't know. Bu kabi bayonotlar Amerikada qo'rquv hissini kuchaytiradi. Biroq qochqinlar huquqlari uchun kurashuvchi yirik tashkilot rahbari Lavinia Limon bu gaplar asossiz deydi. 11-sentyabr xurujini sodir etganlarning birortasi qochoq emas edi. Amerika, Parij yoki boshqa yerdan hujumlarni amalga oshirganlarning birortasi qochqin emas deydi u. Ammo Qo'shma Shtatlarda aholi orasida terror hamlalari haqida vahima kuchli ekan, Suriya yoki boshqa davlatdan qochqin qabul qilish qaltis siyosiy mavzuga aylandi. Qochoqlar bilan 40 yildan oshiq ishlayman. Muammoni bu darajada saylovoldi siyosiy o'yinga aylantirishganini birinchi bor ko'rib turishim, dedi Lavinia Limon. Donald Tramp, boshqa respublikachi arboblar, qonunchilar va gubernatorlar qatori suriyalik oilalarni mamlakatga kiritmaslikka undab chiqdi. Prezident Obama bu da'vatlarga quloq solmoqchi emas. Aksincha, global muhojirlar tanazzuliga javoban joriy yilda Qo'shma Shtatlar 85 ming qochqinga panoh beradi, deydi u. Kelasi yil esa, deydi Obama ma'muriyati, mamlakat yana 110 ming qochoqni bag'riga oladi. Vashingtondan Masud Farivar, Nasibat Oxir. Kaliforniya shtati yaqinlashayotgan saylovda bir muhim masalani hal qiladi. O'lim jazosi yo bekor qilinadi yo kuchaytiriladi. Kaliforniya qamoqxonalarida 750 kishi oliy jazo ijro etilishini kutib o'tiribdi. Sud ular ishini qayta ko'rib chiqmoqda. Shtat jazo tizimi 1978-yildan beri buzilgan deya har bir sudlanuvchi bilan bog'liq hollarni elakdan o'tkazmoqda. Kaliforniyada soliq to'lovchi 5 milliard dollar sarflaydi bu tizim uchun. 78-yildan beri 13 kishi qatl etilgan. O'limga loyiq topilgan odamdan 100 nafari ijroni kutib o'tirib, boshqa sabablar bilan vafot etgan. Ikki bir-biriga qarama-qarshi taklif muhokamada. Biriga ko'ra o'lim jazosi yo'q qilinishi kerak. Ikkinchisiga binoan esa o'lim jazosi va uning ijrosi bilan bog'liq tartib oydinlashishi lozim. Omma bir fikrda emas. Mamlakatimizda bu masala oldindan adolatsiz. Qashshoq, chorasiz odamlar jazolanadi. Begunoh insonlar qatl etiladi. Yo'qsillarda o'zini himoya qilish uchun pul yo'q. Mening fikrimcha bundan-da adolatsiz, asossiz holat yo'q. Kermit Aleksandr ismli amerikalik va uning oilasi o'lim jazosi tarafdori. Onasi, singlisi va ikki jiyani o'ldirib ketilgan. Adolat bu, qasos emas. 30 yil oldin qasos olgan bo'lardik agar muddaoshi bo'lganida. Adolat ta'minlanishi kerak, sud va jazo tizimi orqali. Shuncha kutdik, sabrimiz yetadi. Odatda o'limga loyiq deb topilgan kishining ishi apellyatsiya tartibida ko'rib chiqiladi. Jarayon uzoq vaqt oladi. Kuchli advokatlar topish oson emas. 30 shtatda o'lim jazosi hamon amalda. Qolganlari allaqachon bekor qilingan. Qatl hollari juda kam uchraydi. Prokurorlar tizimni saqlab qolish tarafdori. We need to have the death penalty for the heinous cases. Shunday jinoyatlar borki, bu odam insonmi yo maxluqmi deysiz? Nihoyatda mudhish. Shunday hollarda aybdor odamni oliy jazoga mahkum etish tarafdoriman. Jamiyat ham nimaga toqat qilib, kimni qayta tarbiyalab yana jamiyatga qo'shish borasida o'z chegarasini belgilab olishi kerak. AQSh rivojlangan demokratiya bo'la turib, o'lim jazosini bekor qilmagani azaldan tanqid ostida. I think it corrupts us. Jamiyatimizni adolatsiz bir tuzum sifatida namoyon etadi. Naqadar noinsoniy. Jinoyat va jazo deydi boshqalar. It's to say that begunoh insonning hayotichi, uning qadri yo'qmi? Kimningdir jonini oldingmi? Javob berishing kerak. Saylov 8-noyabrda o'tadi. AQShda iqtisodiy inqirozdan 7 yil o'tib ham vaziyat yaxshilanmagani aholi noroziligiga sabab bo'lmoqda. Maoshlar va ish o'rinlariga doir ko'rsatkichlar ijobiy, lekin ba'zilar nazarida hukumat ularni unutgan. Denis Alder oylik to'lovlarini to'lolmay xunob. U 98 yoshli onasiga qaraydi. Oziq-ovqat va dori-darmon qimmatlashar ekan, maosh o'sha-o'sha. Bir xil hayot darajasini ushlab turish juda ham qiyin. Hayotimiz qiyinlashib boryapti. Ba'zi mutaxassislar o'rta sinf vakillarini ataylab nishonga olishmoqda deydi.
Biroq so'nggi statistik izlanishlar natijalariga ko'ra, Amerika oilalarining o'rtacha daromadi 2007-yildan beri 5% ko'tarilgan. Alberning oilasi o'zini unutilgan deb his etayotgan yagona oila emas. You would have a job. Ilgari ish bo'lsa, oylik oshar. So'ng yillar o'tib, nafaqaga yetarlicha pul jamlanib, pensiyaga chiqsa bo'lardi. Hozir kelajakka ishonch yo'q. I don't think it feels like that anymore. Iqtisodchilarning aytishicha, saylov mavsumida saylovchilar o'zini aldanganday his qilyapti. So'nggi yillarda o'rta sinf vakillarining daromadi oshmadi, ammo badavlat odamlar boyishda davom etdi. The top 5% is aholining eng boy 5% qatlami 2000-yildan oldingi darajaga qaytgan yagona guruh. Ular zararni qoplab bo'ldi. Moliyaviy tengsizlik juda kuchli. Irqiy, jinsiy guruhlar orasida ham jamiyatimizda tengsizlik mavjud. Ba'zi iqtisodchilar daromadlar o'rtasidagi jarlikka siyosiy layoqatsizlik sabab deb biladi. Qashshoqlar huquqlarini himoya qiluvchi Mariya Faskarinisning misol keltirishicha, federal hukumat odamlarni qashshoqlikdan chiqarish o'rniga qamoqlarni to'ldirib, mahbuslarga millionlab dollar sarflamoqda. Shuncha pul isrof bo'lyapti. Ko'chada qolgan odamlarni jinoyatdan qaytarish uchun uy bilan ta'minlash arzonroqqa tushishini izlanish natijalaridan ko'rib turibmiz. Ammo mamlakat bo'ylab ko'plab jamoalarda buning aksiga guvohmiz. Siyosatchilarning noprofessionalligi uchun ham bu yilgi saylovlar o'ta muhim deydi ko'plar, ammo Denis Alder saylovlardan ko'p narsa kutmaydi. Ikki asosiy nomzoddan birortasi o'rta sinfni ko'tara olishiga ko'zim yetmaydi. Help the middle class. Odil Rozaliyev, Amerika ovozi televideniyasi uchun. Iqtisodchilarning aytishicha, prezident saylovlari oldidan mavhumlik iqtisodiyotga ziyon qilyapti. Saylovga 2 oydan oz vaqt qolmoqda, poyga natijasini aytish mushkul. Tahlilchilar nazarida mamlakat iqtisodiy istiqboli qanday bo'lishini hanuz bilmayotgan kompaniyalar ishchi yollashga ham shoshmayapti. Biznes barqarorlikni xush ko'radi. Biznes iqtisodchilar milliy uyushmasi o'tkazgan yangi so'rovga qaraganda, saylov mavsumidagi mavhumlik va ikkilanish kompaniyalarning asabini o'ynayapti. Nima uchun deb so'raymiz uyushma vakili Lavon Genridan. They like to be able to project forward. Bizneslar oldindan bashorat qilishni yoqtiradi. Kelasi yil soliqlar qanday bo'ladi? Keyingi bir necha yilda qoidalar qanday bo'ladi? Saylovda kim yutishi noaniq bo'lib turgan bir paytda siyosat qanday bo'lishi? Noaniq bir sharoitda bizneslar ham asabiylashadi. Tahlilchilarning e'tirof etishicha, ayrim bizneslar saylov yilida ayniqsa ehtiyot bo'lib qoladi. Lekin ekspert Mark Hamrick bu fikrga qo'shilmaydi. Ish beruvchi mahsulot yoki xizmatga talab bor bir sharoitda faqat saylov yaqinlashayotgani bois qo'shimcha ishchi yollamay turishiga men ishonmayman. Asosiy nomzodlarga baho berishni so'raganimizda, mas'uliyatli federal byudjet nomli qo'mita na Donald Trump, na Hillary Clinton bugunning bosh iqtisodiy muammolariga munosib javob taklif qilyapti deya xulosa qildi. Qo'mita prezidenti Maya McGuinnessning aytishicha, har ikki arbob, qarz, maoshdagi farq, ijtimoiy himoyaning zaifligi kabi muammolarga puxta yechim taklif qila olmayapti. Ba'zi bizneslar noyabrgacha biror muhim qaror qabul qilmoqchi emas. Lekin Bank of America vakili Sharon Miller nazarida masalaga erkak va ayollar har xil yondashyapti. Mavhumlik bor albatta. Ammo saylov yilida muhokama qilinayotgan ayrim mavzularga e'tibor bering. Misol uchun erkak va ayollarga beriladigan maoshdagi farq mavzusi ko'tarilganida ayol tadbirkorlar eng kam ish haqini oshirishga xayrixoh ekanini aytdi. Iqtisod bundan foyda ko'rishi aniq. Erkaklar bu mavzuda sust deydi u. Avgust oyida ish bozorida 155 ming qo'shimcha ish o'rni yaratildi. O'tgan 2 oyda bundan farqli 270 ming ish joyi yaratilgan edi. Millar Saga, Nasiba Tohir, Washington. Ko'rsatuvimizni shu yerda yakunlaymiz, ammo ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda siz bilan doimiy aloqadamiz. Tahliliy materiallar, intervyu va maqolalar, video reportajlar hammasi saytimizda. Kundalik radio dasturlarimizni ham tinglab boring. Ezgu tilaklar ila Washingtondagi studiyamizdan men Shohruh Hamroh. Salomat bo'ling.